Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim, do'stlar. Mana bugun safarimni 110-kuni, do'stlar. Ko'pchilik qachon yo'lga tushasiz deyapti. Hozir men Dubaydaman. 110 kun bo'ldi. 115-kundan men Abu Dabidan Qatar tarafga yo'l olaman. Saudiya, Makka, Madinaga yo'l olaman. Bu yog'i полный cho'l, do'stlar. Duo qilib tursalaring bo'ldi. Yo'limdan nima chiqadi, hammasini yengib inshaalloh yetib boraman. Ungacha, do'stlar, 5 kun bu yerda dam olib, лечение olyapman, vitamin olyapman. Inshaalloh yaxshi kuch to'plab men yo'lga chiqaman. 5 kundan keyin 115-kundan yo'lga tushaman. Ungacha shu Dubayda, do'stlar, eng mashhur joylarida haligi talantlarimni shar bilan shu Dubay ahliga, ya'ni butun turistlar ko'p ekan bu yerda, shularga video qilib chiqarib turaman ungacha. Keyin 5 kundan keyin yo'limda davom etaman. Лечение olib, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Keyin, do'stlar, juda ko'p inson подписка qaytaring, подписка qaytaring deyapti. Men sizlar yaxshi xursand bo'lish uchun qaytaraman, lekin ko'pchilik подписка uchun, u uchun, bu uchun deyapti. Kelinglar, men to'ydim. Menga qiziq qolmadi подписчик, ishoninglar, umuman qiziq qolmadi. Faqat yo'lda kimni uchratib, kim bilan muloqot qilib, inshaalloh mana shu payg'ambarlar yurgan joylarda inshaalloh yuraman. Payg'ambarlarimiz yurgan joylardan yurib, sizlarga duo aytib, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Niyatni yaxshi qiling, yaxshi niyatni kuzating, Alloh sizga ham beradi va belgi beradi sizga, hammasi yaxshi bo'ladi.